Men endi kelajakda buyuk deb aytolmayman. Ay, 5600 mindan ortga ham qaytolmayman. Ortga qaytsam bu pulga mashina olsam bo'lardi. Importni garnituradan 2 ta xona to'lardi. O'sha payt bo'lsa shu pul Toshkent qarab yinardim. Bu pulgacha Toshkentdan uy olsam ham berardi. Lekin u payt qishloqda faqat paxta terardik. 5000 emas 500 ni tushimizda ko'rardik. Lekin o'sha 500 ga zo'r yashasa bo'lardi. Gapirsa gapirmasak o'tdi ketdi u zaman. Endi tarixchi so'zlar kim durusi, kim yomon. Eh, ko'p kutdim kelajakni. Endi mening o'zimda qabr kutib turibdi. Xorg'in yegay qattimda sabr tutib turibdi. Ay, qarib bildim kelajak Allohdan buyuk emas. Bandasidan umidvor egamga suyuk emas. Buyuk davrni kutib umr o'tdi bir pasda. Mayli, uni kutishga ne baram bor zapasda. Qo'limdagi shiorni topshiraman bir pasda. Bolam deyman, bir ish bor. Senga navbati yetgan. O'zi menga bu ishni enam topshirib ketgan. Shu shiorni og'inda yoq-yoqqa jur deyman. Ko'z aynakli gapirsa, ay innamayin tur deyman. Alam qilib ketsa ham, tiq suyakka yetsa ham, kattalarni gapirma, to'polonga chaqirma. Kimnidir so'kay desang, alaming to'kay desang, ana shu payt aydorni tarmoqlardan tavosan. Yo buranda artistni ko'zlab rosa so'kasan. Yulduz qorib bo'lganda nilparga o'tasan. Ha, kelajak kutish o'zi ota meros bo'lib qolgan. Kommunizmni kut deb Lenin bova dam solgan. Bizning paytda bor edi peteletka deygicha. Ha, er xotinning qo'lida o'roq bilan cho'g'icha. Borar edik 5 yillab kommunizm tarafga. KPSSni burkab qip qizil sharobga. Ah, bolam, momangda ishonch kuchli bo'lgan. El haqin jeganlarning qamalganini ko'rgan. Konfiskatsiya bo'lib uyi sotilganini ko'rgan. Ey, ota enam ularning otilganini ko'rgan. Ishga kirishga u payt pora berish bo'lmagan. Boshliqlar ham yo'q edi, beytib ko'zi to'ymagan. Ey, jomon boshliq bo'shasa boshqa ishga qo'ymagan. Biz tugul qaytib uni enasi ham ko'rmagan. Ajnabiylar jirtidan uylar olish bo'lmagan. Qo'sha-qo'sha qavatli uylar solish bo'lmagan. Maktabda bolalardan ma'lumlar pul tiyirmagan. O'quvchilar sinfga remontga pul bermagan. Bolalarning bariga yemlashlar tegin edi. Ey, faqat shu oq oltinni qishgacha tiyirgan edi. Chiqib paxta tiyraydik. Mayda sinfdan boshlab. Plan to'lmasa ketmasdik paxta dolani tashlab. Hozirgi hukumatning bir ishiga besh ketdim. Bola degich doladan hammasi chiqib ketdi. O'sha paytam qishloqlar tappi tezak jog'ardik. Mashinada olib kelib qolsa gaz balondan olardik. O'sha paytam jigitlar Rossiyaga borardi. Ishga emas, armiyaga borib xizmat qilardi. Forma kiyib chiroyli soldat bo'lib kelardi. Ishonmaysan, o'rislar bizda uylar qurishgan. Qo'shni bo'lib lepushka yeb ancha yillar turishgan. O'sha paytlar davlatni hech kim jomon demagan. Ey, to'g'risi jomon degan uyiga qaytib kelmagan. Shu paytam kelajak deb ertaklar to'qir edik. Bova, mama dashirib namozini o'qir edi. Qarib bildim bilgishdan, bizlar qul bo'lgan ekan. O'ris bizni talagan, bizlar go'l bo'lgan ekan. Lekin qul bo'lgan otam har yil kurort boraydi. Ish joyida tegingga putepkalar olaydi. Qullar uchun davlat ham bepul uylar quraydi. Hokim o'zgargan bilan uy buzilmay turaydi. Hozir bizlar mustaqil, hech kim bizga gapirmas. Mol davlatni o'rislar Moskovlarga olib ketmas. Endi ozod bo'ldik biz, terini shilib betdan mustaqil boylarimiz villalar olar chetdan. Ay, bu davram o'tkinchi o'tib ketar bir pasta. Ko'rdik bir ikkitasi uyg'onishdi qapasda. Bilmay qoldim jigarim qay davrni maqtashdi. Aqli yetmas momangda qay zamonda olqashdi. Hozir shukr deb turay. Bir qarich tilimiz bor. Pensiyani mayda bersa bir sumka pulimiz bor. Faqat bolam zo'rlarning tirigini gapirma. Urug' oymog'i jegan iligini gapirma. O'zi hech kim gapirmas, siyosat, iyg'biyaqdi. Ey, mama gapirib jegan sozlabgina tayaqdi. Mayli bolam, men o'lsam shiorni tashlab qo'yma. Ya qiynalib ketdim deb g'avg'oni boshlab qo'yma. 5-6 ming pul topsang, to'lovlarni to'lab tur. Jarimalar yo'qmi deb organdan ham so'rab tur.
Soliqlardan xavotir olmasang ham bo'ladi. Vaqti kelsa telefonga o'zi xabar keladi. Bolam xabarni olib, to'lovning barchasidan, ey kallangda ham tig'ib tur yagona darchasidan. Xafa bo'lma, topqaning ortmay qolsa to'lovdan. Hamma to'lab yuribdi, kaming bormi birovdan? Jarimani to'lay ber nullarga qaramay, davribdi bizardi keragida jaramay. Shuytib bolam bu elding ko'rib bilgani qolar. Rapida quloq bilan gapga to'ygani qolar. Qiynalsa ham vatanda dildan suygani qolar. Boylar bizdan tashirib keti kuygani qolar.